Qadirdonlar, bugun biz zo'r lokatsiyadagi uyga kelganmiz. Ushbu uyimiz Islom Karimov ko'chasida, Politexnika institutining to'g'risida Furqat mahallada, yo'l yuziga 500 metr ichkarida tupik ko'chada joylashgan. O'zbek mahalla, juda ham zo'r, sharoitlari ham. Hozir batafsil video davomida ko'rib boramiz. Hovlimizda ko'chalar asfalt qilingan. Buni qo'shni juda ham yaxshi manzarali daraxtlari bor tashqarida ko'rib turganingizdek. Umumiy 4 sotuq plus qo'shimchasiga yana 2 sotuq qo'shimcha maydoni ham bor. Xonalar soni ham juda ham ko'p. Batafsil yana video davomida ham ma'lumot berib o'taman. Endi navbat hovlimizning ichkari qismiga. Xo'p, darvoza xonamizga ikkita mashina bemalol sig'adi. Mana bu yerda kompaktni qilib 3 xona uy solingan. Ichida alohida o'zini sanuzili ham mavjud. Qo'shimchasiga podvali ham bor. Mana bu yerda yana 2 xona uyimiz hamda alohida sanuzilimiz bor. Bu tomondan ham sanuzilimizga kirsangiz bo'ladi. Asosan kattalar uchun yotoqxona tarzida o'tiradigan xona sifatida foydalanishingiz mumkin. Mana bu yerda uyimizning kichik zelenoy zonasi. Mana ko'rib turganingizdek, sur to'plang qilib juda ham chiroyli, fayzli qilib qo'yishgan. Kamiga karavotlar ham bor, bemalol o'tirib ovqatlanishingiz mumkin. Endi esa oshxonamizni ko'rishingiz mumkin. Kanalda orqali bu uyimizga kirasiz. Mana bu yerda sanuzil uchun joy tashlab ketilgan, hammasi kanalizatsiya ulab qo'yilgan. Bu xonamiz esa katta zal shaklida yoki spanya tarzida foydalanishingiz mumkin. Deyarli ko'tarib qadroq sotib qo'yilgan. Endi videoni boshida aytib o'tganimdek, qo'shimcha 2 sotuqli yerini ko'rsatmoqchiman. Undan oldin aytib o'tishim kerak, mana chap qo'limdagi joy umumiy hojatxona. Endi esa orqa hovliga o'tamiz. Mana uyimizni to'liq obzor bilan tanishib chiqdingiz. Ushbu uyimizda kommunal tarmoqlardan gaz, suv, svet, kanalizatsiyadan umuman muammo yo'q. Boshida aytib o'tganimdek, mahalla juda ham tinch hududda joylashgan. Narx-navosi esa 105 000 dollar. Yana kami bor. Mana bu yerdagi telefon nomerini qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqib, bizning nomimizdan chiqsangiz, albatta qulay narxda qilib berishadi. Unutmang, Namangandagi eng yaxshi uylar faqatgina Namangan uylarida.